bismillahi rohmanir rohim alhamdulillah vassalotu vassalam ala rasululloh darhaqiqat bu salomlashish ya'ni ro'paramizdan bir mo'min musulmon chiqib qolsa unga salom berishligimiz bizni musulmonlik bir haqqimiz burchimiz vazifamiz bu ro'paramizdan chiqqan odamga salom berishligimiz bilan biz birinchi navbatda shu zimmamizdagi burchni bir ado qilgan bo'lamiz qolaversa bu salomlashishni orqasidan bir qancha yaxshi narsalar kelib chiqadi misol uchun o'zaro do'st do'stlik ahl inoqlik bir biriga mehr oqibat shunga o'xshagan bir qancha ya'ni xayrli narsalar kelib chiqadi bu salomlashish shunday narsa ekanki bu ahamiyati nihoyatda kattaligidan alloh subhanahu va taolo bu borasida alohida oyat keltirib biz siz mo'min musulmonlar qanday salomlashishligimizni ham bizga o'rgatgan alloh taolo bu haqda shunday marhamat qilinadi asstayzu billah -azim. ya'ni sizlarga agar salom beriladigan bo'lsa alikni u salomdan ko'ra go'zalroq yaxshiroq narsa bilan alik qaytaringlar javob beringlar yoki shuni o'zini qaytaringlar degan zohiriy ma'nolari demak mana shundan bilyapmizki agar bizga birov assalomu alaykum deb salom beradigan bo'lsa biz unga undan ko'ra chiroyliroq alik qaytarishimiz kerak ekan masalan va alaykum assalom va rahmatulloh öz deb turib va rahmatullohsini qo'shsak o'z o'zidan salomdan ko'ra go'zalroq javob bergan bo'lamiz yoki misol uchun kimdir bizga assalomu alaykum alaikum va rahmatulloh deb rahmatullohsini qo'shib salom bersa biz bu oyatga muvofiq ya'ni va alaykum assalom va rahmatullohi va barokatuhu deb va vabarakatuui qo'yhsak Yani ana shunda demak biz oyati karimaga muvofiq salom alik qilgan bo'lamiz end yani hech bo'lmasa masalan assalomu alaykum desa biz hech bo'lmaganda yani oyatga muvofiq va alaykum assalom deb qo'yishimiz kerak hech bo'lmaganda yoki agar ziyodaroq qilib aytsak shuncha fazilat shuncha ajr endi yani bu salom alikni o'zida ham bir qancha savoblar ajr mukofotlar va'da qilingan bu borada bir qancha hadis shariflar bor ulardan birini o'rganadigan bo'lsak payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Aa, bir davrada o'tirgan paytlarida bir sahobiy hikoya qilib beradilarda shu holatni rasululloh bilan birga bile o'tiruvdik bir kishi kelib assalomu alaykum deb salom berdi shunda rasululloh unga alik oldilar javob berdilarda de, ashar deb qo'ydilar ya'ni o'n o'nta deb qo'ydilar keyin yana bir kishi kelib assalomu alaykum deyip, va rahmatulloh deb va rahmatullohsini qo'shib salom berdi shunda ishrun deb qo'ydilar ya'ni yigirmata dedilar yana bir kishi kelib assalomu alaykum va rahmatullohi va barokatuhu deb va barokatu ozini ham qo'shdi shunda rasululloh sollallohu alayhi vasallam salasun dedilar ya'ni o'ttizta dedilar bu hadis sharifni imom termiziy o'zlarini kitoblarida keltirganlar mana mana shu hadisdan ham ma'lum bo'lyaptiki agar biz birovga assalomu alaykum desak ana shu gapimizni o'zida o'nta savobni qo'lga kiritar ekanmiz agar yana uni mukammalroq qilib va rahmatullohni qo'shib assalomu alaykum va rahmatulloh desak o'z o'zidan biz yigirmata savob olamiz agar yana b mukammalroq qilib assalomu alaykum va rahmatullohi va barokatuhu desak o'z o'zidan bitta bir salomimizni o'zida o'ttizta savobni qo'lga kiritgan bo'lar ekanmiz demak bu dinimizni go'zalligiga qaraydigan bo'lsak o'zaro salomlashishni o'zida biz ham musulmonlik burchimizni bajaryapmiz ham oson yo'llar bilan mana o'nta yigirmata o'ttizta va hokazo allohni fazli ko'p bundan ko'p savoblarni ham berishi mumkin shunchalik savoblarga erishyapmiz endi ba'zilardan eshitib qolamiz yo mayli sa salom beramiz lekin ba'zida alik olmaydida salomni eshitganlar degan bir xafa bo'lgan holatda ham bir gaplar kelib qoladi buni ham payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam muolajasini qilib ketgan ekanlarda ya'ni u salom bersaku bir kishiga u alik olmasa hech xafa bo'lmasligimiz kerak ekan nimaga desa bu borada imom buxoriy o'zlarini sahiylarida bir hadis keltiradilar hadisda asosan shu mavzuyimizga taalluqli joyi yaruddu alayhi radda alayhi man minhum va agar uni salomiga alik olmasalar a salomni eshitganlar uni salomiga bu odamlardan yaxshiroq va pokizaroq zotlar ali qaytaradi ya'ni javob beradi degan mazmundagi hadis demak bu farishtalarga farishtalarga ishora qilyaptilarda bu yerda agar bir kishi birovga salom berdi u alik olmasa jo unaqa xafa bo'lib ikkinchi marta salom bermayman senga deb ketmasligi kerak ekan mana bu joyda agar mabodo u odam alik olmasa bu odamdan bir chandon marta yaxshiroq gunohlardan forig farishtalar bu odamga alik oladida endi tasavvur qilsak o'zi salom berish ham misol uchun assalomu alaykum deyish sizga salomatchilik salomatchiliksa salomatlik omonlik tilayman degan mazmunlar borku domani endi endi biz birovga shunday desaku u bizga javob aytmasa uni o'rniga farishtalar bizga shunaqa bizni haqqimizga duo qiladida sizga ham ha omonlik salomatlik deb farishtalar bizni haqqimizga duo qilib turgandan keyin endi ularni duolari inshaalloh ijobat bo'ladi bu borada ham lekin hech ikkilanmasdan salomlarimizni davom ettirishimiz kerak